hujumga to'p boshirildi. Abdug'aniyev yuguryapti, o'tib ketsa to'qnashuv. Tezroq. Yordam berish kerak Metallurg o'yinchisiga do'stlar, hozir. Futbolchining salomatligidan hech narsa ustun bo'la olmaydi. Tezlashing shifokorlar. Qomat aytgan bo'lardim, yugurib borib o'sha bunday holatlarga tushib. Mana. Eh. Darvozabon Kasminin bilan to'qnashuvda to'qnashuvga shunday chiqib ketdi. Unchalik emas. Tez yordam mashinasida shifoxonaga olib ketiladi. Lekin qimirladi. Hushsiz holatda edi. Biroz o'tib shifokorlar unga yordam berishdi. Futbolchilar raqib o'yinchisini olqishlab uzatib qo'yishdi. Shifoxonaga olib ketildi Kasminin.